Obunachilarimiz uchun asosan ajoyib modelimiz kelgan. Bu noutbukimiz bemalol ITga, dasturlashga, AutoCADlarga, buxgalteriya, 1С sohalarga bemalol tushib ketadi noutbukimiz. Nima uchun? Chunki bu noutbukimiz Core 7 protsessorga ega. Albatta, modeli eskiroq bo'lgani bilan, lekin Core 7 protsessorga ega. Ham qo'shimcha ravishda Nvidia GeForce 2 videokartasi ham bor ichida. Bu noutbukimiz holati ideal, juda чётко, hamma tomon zo'r, qirilgan chilgan joyi yo'q, 100% holatda turibdi holatlari. 8 GB оперативка si bor ichida, 512 talik SSD xotirasi bor. Ichida оперативка si bilan SSD xotirasini puliga, iloji bo'lsa, o'sha SSDni o'zini puliga noutbuk sotilyapti. Shoshilamiz, chegirmada. Полный noutimiz ruscha, o'zbekcha гравировка qilingan, klaviaturalar ortiqcha xarajat shart emas, наклейка lar yopishtirilgan. Ekranlar tiniq ekran bo'ladi, IPS ekran, tiniq 15,6 dyuymdagi ajoyib modelimiz. Narxi скидка da, faqat obunachilarimiz uchun bu noutbukni 1 499 ming so'm qilib beramiz. Yana qayta o'tilyapti. Noutbukimiz Core 7 protsessorga ega, holat ideal. Mana, ko'rishingiz mumkin, taglarini ham ideal. Core 7 protsessorga, o'zini organizatsiyalari bor, garantiya qog'ozlari bor. SSDsini puliga sotilyapti. Narxi faqat obunachilarimiz uchun 1 499 ming so'm. Shoshilamiz. Скидка da.